Kicha qurtlardan bir oy davomida bezarar qutirmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalari bir oy davomida ichasizlar, kijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Plaza Sadoviy 32. Narichida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Alhamdulillahi robbil alamin, vassalatu vassalamu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Duanı kabul bolish sebeplerden üçtesini aytaman. Bu yani duanı adablariga kiradi ve kılmasak hatalariga kiradi. Birincisi insan nimaga muhtaç bo'ldi? Birinci bo'lib turib Allah subhanahu va taala da so'rashlik kerak. Yani başınızga bir musibet kelganida yoki nimaga bir muhtaç bo'lib qolganingizda ozgina narsa bo'lsin. Hatta mesela uyingizda tuzingiz tugab qoldi, ovqat qilmoqchisiz. Qozonga suvni soldingiz, tuz solmoqchi bo'ldingizmi? Qarasangiz tuzingiz tugab qoldi. Yugurib chiqib qo'shningizdan so'ramang. Birinchi bo'lib turib Alloh taolodan so'rang. Robbim, menga tuz bergin. Ya Rabbi, uyimizga rizq baraka ber. Mana bu tugab qolishlaridan o'zing saqlagin. Bu narsalarga bizni muhtoj qilmagin, deydi Alloh taolodan so'rangda, keyin qo'shningizni uyga yugurib chiqing. Hech qachon bir narsaga muhtoj bo'lganingizda darrov Allohga ayting. Va yana maşada ketyapsiz, yolda benzin tugab qoldi. Birinchi o'tib Alloh taolodan so'rang, ya Rabbi, safarimni o'zing davomiga yetkazgin, yo'lda qoldirib qo'ymagin, o'zing benzin bergin Rabbim, deb turib so'rab, ana undan keyin mashinangizdan tushingda, mashina to'xtatib, benzin so'rang odamdan. Mana bu birinchi odob. Nimaiki bo'lsa, birinchi Allohga yuzlaning. Hatto sahobiylarni aytishadi-da, sahobiylar uyidagi tuzigacha ayak kiyimini bağlaydigan bağışçıgacha so'ragan ekan. Rabbim, ayak kiyimini bağlaydigan ipi üzülüp kaldı, bergin deb so'ragan. Hatta uyidagi tuzigacha so'ragan. Yani nimaiki bo'lsa Alloh subhanahu va taologa birinchi yuzlanishligimiz kerak, keyin odamlarga yuzlanib qo'yganidan keyin Allohga yuzlanishligimiz bu adobsizlikka xatoga kiradi duodek. Va qabul bo'lmasligiga sabab bo'ladi. Xo'p, ikkinchi yana duon adoblaridan va qabul bo'lish shartlaridan va xatolar qilmasak xatolaridan bo'lishligi Alloh subhanahu va taoloni maqtashligimiz. Duoda maqtashligimiz kerak. Duoda Alloh taoloni maqtamasak bu duoyimizdagi xatoyimiz bo'ladi va adobsizligimiz bo'ladi va qabul bo'lmasligiga sabab bo'ladi. Alloh taoloni maqtang. Qo'lingizni duoga ochdingizmi? Birinchi o'rinda ya Rabbi, ya zal jalali val ikrom. Ey ulug' bo'lgan, karamli bo'lgan Rabbim, sening go'zal ismlaring va oliy sifatlaring bilan so'rayman. Allohim, senga maqtov hamdlar bo'lsin. Osmondagi yulduzlarning sanog'icha Rabbim, senga maqtovlar, hamdlar, sanolar aytaman. Dengizdagi ko'piklarning ko'pligicha Rabbim, senga hamdlar va maqtovlar, sanolar aytaman. Yerdagi mayda toshlarning sanog'icha Rabbim, senga hamdlar va maqtovlar aytaman. Yaratgan mahluqotlarining miqdoricha Rabbim, seni maqtayman, hamd sanolar aytaman. Hatto o'lgunimcha Rabbim, senga hamd va maqtov sanolar aytaman. O'lganimdan keyin ham Rabbim, senga hamdlar va maqtovlar bo'lsin. Maqtovlar aytaman jannatga kirgunimcha va jannatga kirganimdan keyin ham sen maqtov va sanolarga loyiq bo'lgan zotsan, deb Alloh taoloni maqtashlik kerak. Mana bu duoni qabul bo'lishligining sabablaridan eng katta biri. Eng katta biri. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam masjidga keldi. Masjidda bitta kishi duo qilayotgan edi. Rasululloh aytdiki, sal tu'ta, so'ra, so'ragan narsang berilyapti, dedi. So'ragan narsang berilyapti, dedi. Chunki u mana bu duoni aytgan edi. Qarang, yaxshi eshiting. Allohumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antalloh la ilaha illa ant ahadul ladzi lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Mana shu yerini yaxshi yodlab oling. Ya'ni Allohim deb, qarang, Alloh taoloni maqtad. Allohim deb, sendan so'rayman. Guvohlik beraman, sendan o'zga ibodat qilishlikka loyiq zot yo'q. Sen loyiqsan, sen haqlisan. Ahadul ladzi lam yalid va lam yulad, sen tug'magansan ham, tug'ilmagansan ham, yolg'izsan. Va lam yakul lahu kufuwan ahad, sen hech narsaga muhtoj bo'lmagan
ve yalvız bogen senge hiç kim tin bomegen zat sen deyip Allah Teala'nı maktad. Ve uşendin ki Resulullah etk indi sonra genin birilir deyip. Yani mene duayımızda mene şu duana etçiligimiz gerek. Yanıtlı olaylar. Duayımızda mene şu duanı eğitip keyin dua kılıçligimiz, duayımız kabul buluşuyla sebep olur. Çünkü Resulullah ene şu sahabige sonra genin birilir deyip. Ve üçüncüsü, ayet edigen yani adablardan, duayımız kabul buluşuyla sebep olur degen emellerden üçüncüsü, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge salavat etçilik. Duayımızda başı da ve duayımızın ortası da ve ahırı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge salavat etçiligimiz, bu duayımız kabul buluşuyla sebep olur. Salavatlarının en efzeli kaysı, Allahümme salli ala Muhammed, kema sallayta ala İbrahim ve ala ali İbrahim, inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed, kema barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim, inneke hamidun mecid. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge salavat eytip dua kılışlıgımız. Mene bu üçüncü dua kabul buluş sebeplerden bittes. Mene şu üç elesini inşallah duayımızda unutmayalık. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.